Har doimgidek fuqarolar bilan, tadbirkorlar bilan uchrashuvimiz belgilangan bugungi kunga. Shu uchrashuvga kelganlar uchun hammalariga tashakkur. Kimda Agrobank to'g'risidagi nima savollar, nima qiziqishlar, Agrobank mahsulotiga bo'lgan qiziqishlar bo'ladigan bo'lsa, kimda nima murojaat bo'ladigan bo'lsa, kredit olish masalasi bo'ladi. Bo'lmasa kreditlarni qanaqangi turlari, foiz stavkalari, nima yo'nalishlari bo'yicha bo'ladigan savollar bo'lsa berasizlar. Imkon qadar berilgan, tushgan murojaatlarni to'liq joyiga hal qilib berish chorasini ko'ramiz. Bir boshidan agar ruxsat bersangizlar, vaqt yo'qotmasdan hammaning o'ziga yarasha ishlari bor. Sizlarga vaqtlaringizni ko'p qolmagan holda bitta-bitta hamma o'zini tanishtirib, nima masalasini borligini aytib, men uni yozib olamanda tez fursatda yechish chorasini ko'ramiz. Shu murojaat qilinganda ham familiya, imyasi boshladik. Mo'minov Shamshod. Assalomu alaykum. Mo'minov Shamshod, ha? Отчество? Hasan. Hasan o'g'li. Hasan o'g'li. Hasan o'g'li. Qayerdansiz? Adres? Do'xchi. Do'xchi. Telefoningiz? 94 94 081 081 33 17. 33 17. Nima masalangiz bor? Chorvachilik. Kredit olmoqchisiz. Qancha summa olmoqchisiz? 40 million. 40 million. $40 million chorvachilikka kredit olmoqchisiz. Yechib beramiz. Yusupova Gulhayo. Yusupova Gulhayo. Отчество ayting? Jahongir qizi. Qayerdansiz? Sham qishlog'i. Shamdadan. Sham. Telefoningizni ayting. 77lik 77lik 027 027 13 25. 03 13. 13 mi? Ha, 13 25. 13 25. Ayting, nima masala? Katta bo'lasiz. Shu chorvachilikka. Chorvachilikka necha pul summa? 17 million. 17 million. Biznesga birinchi qadam. Yo'l ajratib beramiz. Assalomu alaykum. Taqdim qilsangiz ajratib beramiz. Masala bo'lmaydi. Chorvaga 100 million. Bo'ldi, yozib oldim. Hisob nima deydi? Assalomu alaykum. Shambiyeva Charos Ne'matilla qizi. Xalqobod Mufida. Shambiyeva Charos. Qayerdan dedingiz? Xalqobod Mufida. Xalqobod. Telefonni aytavering. 94 94 036 036 15 87. 15 87. Shambiyeva Charos отчество-chi? Ne'matilla qizi. Nima masalangiz bor? Kredit olmoqchiman chorvachilikka 17 million. Biznesga birinchi qadam. Yozib olib, masalangizni yechib beramiz. Assalomu alaykum. Nima yaxshimisiz? Xo'jayorova Ra'no Xolmurodova. Xo'jayorova Ra'no Xolmurodova. Xo'ja Xuroson fuqarosi. Telefon aytavering. 88lik 424 42 02 42 02. 42 02. Biznesga birinchi qadamni dunyoda quritmoqchi. Xo'p, bola, yozib oldik. Hammani masalasini yechib berishga harakat qilamiz. Rahmat. Yana kimda masala bor? Hurmatli fuqarolar, kelganlaringiz uchun katta rahmat. Shu Agrobankka ishonch bildirib, shu Agrobankni mahsulotdan foydalanmoqchi bo'lganingiz uchun ham katta rahmat. Man mana shu fuqarolarni nimasini, murojaatlarini hammasini yozib oldim. Qisqa muddatda, tez fursatda mana shu bank mahsulotini sizga taqdim qilishni chorasini ko'ramiz. Vaqtlaringizni olmayman, kelganlaringiz uchun rahmat. Hammaga salomatlik.